Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshilasizlarmi? Rahmat. Mani hech kim so'rab kelmadimi? Yo'q, hech kim so'ramadi. Mabodo ukam kelib mani so'rasa, yo'q deb javob berasiz. Tushunarli? Xo'p bo'ladi. Man xonada bo'laman. Kofe damlab olib kirasiz. Xo'p bo'ladi, xo'jayın. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana qara, akam xonadamilar? Akangiz yarim soatcha oldin chiqib ketuvdilar manimcha. To'shni bilmayman. Akam bitta xonada o'tirmanglar. Mana qarang, kassada pul bor. Bor, lekin berolmayman. Men bor o'zi. Nima? Manga qara, sen mani tanimading shekilli. Kimga berish, kimga bermaslik sen hal qilmaysan. Olib ber kassadan pulni. Yo'q, uzr. Man gap deb qoladi menga. Xo'jayin urishadilar. Sen bu ishxonada ishlash niyating bormi? Ha, sen bilan gaplashamiz. Akam yetib ishdan bo'shataman seni. Shoshmay tur. O'rtoq, bugun Xitoydan mehmonlar kelishyapti. Shunga o'zimiz kutib olib, mehmonxonamizdan 50 kishilik joy tanlashimiz kerak. Bo'lmasam mehmonlarni o'zing kutib olur. Buyuk Ipak yo'li mehmonxonamizdan 50 kishi lyuks xonasidan joy qilib beringlar. Shu mas'uliyatni o'z zimmangga olasan, o'rtoq. Yaxshi. Sanga ishonaman. Mehmonlarimiz Buyuk Ipak yo'li mehmonxonasidan mamnun bo'lib ketsin. Yaxshi, boshliq. Men harakatimni qilaman. Xo'p. Xo'jayin, mumkinmi? Kel, o'tir. Alisher aka. Assalomu alaykum. Akam ko'rmadingizmi? Kutib turuvdim. Ofisda o'tiribdi. Nima? Hozir resepsyon yo'q dedi-yu. Ofisda o'tiribdi. Rahmat aka. Maraz. Ukangiz sizni so'rab kelgan edilar. Ishxonada yo'qlar desam, menga pul ber deb to'polon qilyaptilar. Butun mehmonxonani oyoqqa turg'izdilar. Nima qilishimni bilmayapman. Ishdan haydab yuboraman deyaptilar. O'shanga o'zingiz chora ko'rib bersangiz, o'zingiz nazoratga olsangiz, o'rtada qolib ketib rosa qiynalyapman. Aka, maraz. Sen mani akam yo'q deyoruvding-ku. Hammingizni ishdan oling. Pul so'rasam na pul beradi. Sizni so'rab kelsam yo'q deyoryapti. O'zingni bosib ol. Umidjon, siz ishingizga boravering. Men aytdim unga yo'q degan deb. Qachongacha menga ishonib yurmoqchisan? Tushunmadim aka. Hozir men sizga yuk bo'lamanmi shunda? Ha, ayting, yuk bo'lamanmi? Ey, 30 yoshga to'lding. Shu paytgacha bir nima orttirdingmi? Aka qo'li bilan emas, sabri bilan tuzatadi. Uka xato qilsa ham umidini uzmaydi. Ura bilgan kuchli emas, o'rgata bilgan kuchli. Men seni urish uchun emas, odam bo'lishing uchun gapiryapman. Bugun menga yuk bo'lib yurishing mumkin. Ertaga o'zingga yuk bo'lib qoladi. Erkak bo'lsang, mas'uliyatni ko'tar.